Assalomu alaykum azizlar, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlarga yahudiylar va ularning hayot tarzi haqida bir nechta ma'lumotlarni berib o'tmoqchiman. Sayyoramiz aholisining 0.2%ini tashkil qiluvchi yahudiylar to'g'risida gap ketganda, ko'z o'ngimizda tadbirkor, boy hamda jumboqli millat gavdalanadi. Jahon milliarderlarining eng boy 10tasi, amerikalik 200 ta eng taniqli shaxs, amerikalik yozuvchilarning 60%i, Nobel mukofotini qo'lga kiritganlarning 22%i, nufuzli universitetlardagi taniqli olimlarning 3dan 1 qismi yahudiy millatiga mansubdir. Aytishlaricha, insoniyat tarixidagi ilk tadbirkorlar yahudiylardan chiqqan ekan. Ular 2000 yillar ilgari bu ish bilan shug'ullangan, biroq ularning farovon hayoti pul bilan bog'liq emas. Oilaviy munosabatlar, salomatlikka e'tibor, ishga munosabat, e'tiqod hamda bilimga bo'lgan ishtiyoq bu muvaffaqiyatning asosi desak mubolag'a bo'lmaydi. Yahudiylar farzand aqlini tanishi bilan uyni kitobga to'ldiradilar. Har bir yahudiy farzandi kitob o'qishni sevishi shart. Shu sababli bo'lsa kerak, aksariyat yahudiy bolalarining aqliy salohiyati 112 ballga teng. Yevropa davlatlarida bu ko'rsatkich 100 ballni tashkil qiladi. To'g'ri, aqliy qobiliyat muvaffaqiyat uchun asos emas, biroq u boshqa jihatlari bilan uyg'unlashtirilsa, Jeff Bezos, Larry Ellison, Mark Zuckerberg kabi yetakchilar yetishib chiqadilar. Yahudiylar omadining bosh siri ta'lim bilan bog'liq. O'rganish va ta'lim olishda diniy va axloqiy qonun-qoidalarning o'rni yuqori. Isroilda homilador ayollarning musiqa tinglashi, pianino chalishi hamda matematika kitoblarini o'qishi azaliy qadriyatga aylangan. Yahudiy onalar muqaddas kitoblar ustiga bir tomchi asal tomizib, so'ng uni bolalarga yalatadilar. Shu orqali bolada kitobga mehr uyg'onadi. Ustozga hurmat masalasida yahudiylarga teng keladigan millatni topish qiyin. Jamiyat qoidalariga ko'ra o'qituvchining nufuzi otanikidan yuqori turadi. Boisi ular taraqqiyotning muhim manbasi hisoblanadi. Yahudiy bolalar dangasalik va ko'cha changitish nimaligini bilishmaydi. Chunki ular hech qachon bo'sh o'tirmaydilar. Ota-onalar bolasi yoshligidanoq band bo'lish uchun harakat qilishadi. Ular matematika va xorijiy tillarni o'rganishadi. Biror musiqa asbobini chalishni mashq qilishadi. Bolalarning doimo band bo'lishi yahudiycha tarbiyada tabiiy jihat hisoblanadi. Aytish mumkinki, dunyoni yahudiylar boshqaradi degan gapning siri bilimga e'tibor hamda farzand tarbiyasidagi o'ziga xos yondashuvdir. O'ylaymanki, ushbu ma'lumotlarim sizlarga manzur bo'ldi. Kanalimizga obuna bo'lishni hamda like bosishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.